O'g'lim, bugungi tavallud ayyoming muborak bo'lsin. Sen meni ona degan eng ulug' unvon bilan siylagan birinchi farzandimsan. Hayotimga ma'no, qalbimga cheksiz mehr olib kirganing uchun Allohimga behisob shukr qilaman. Sen bilan birga ulg'aydim. Birinchi kulging, ilk qadaming, ona deb chaqirganing, bularning hammasi yuragimning eng qimmat xotiralari bo'lib qolgan. Ba'zan charchaganimda ham seni ko'rsam kuch topaman. Chunki sen mening eng katta baxtim, eng go'zal mo'jizamsan. O'g'lim, jonim bolam, sen uchun duo qilib Allohimdan har kuni shularni so'rayman. Allohim, farzandimni sendan qo'rqadigan qalb bilan siylagin. Iymonini mustahkam qil, umriga, rizqiga barokatlar ber. Saxiy boylardan qil. Robbim, bolamni el oldida aziz, hurmatini baland qil. Farzandimni Qur'on o'qib, unga amal qiladiganlardan qil. O'zing sevgan bandalaringga yondosh qil. Martabasini ulug', jismini, ruhini sog'lom qil. Fikrini erkin, qarorini adolatli, kalomini ma'noli qil. Allohim, farzandimni qo'rqoqlikdan, dangasalikdan, baxillikdan, faqirlikdan, o'g'rilikdan, tuhmat qilishdan, tuhmatga qolishdan, yomon kasalliklardan, gunoh ishlarni qilishdan, sudxo'rlikdan, ochko'zlikdan, ojizlikdan asragin. Allohim, farzandimni Firdavs jannatiga voris qil. Yuzini, qalbini, ostini, ustini, ikki dunyosini nurlantirgin. Robbim, farzandimga halol kasb, haloldan mehnat, haloldan rizq ber. Turmushini go'zal, hayotini ibratli qil. Foydasiz ilmdan, qabul bo'lmaydigan duodan, umrini behuda sarflashlikdan asra. Allohim, Robbim, o'g'limni orzularini ushaltir, maqsadlariga yetkazgin. Mahzun bo'lishidan, ezilishidan, kamsitilishidan, chetlatilishidan, yig'lashidan, o'ksinishidan asragin. Allohim, farzandimni ota-onasini boqadigan, boshida ko'tarib e'zozlaydigan, hajiyu Makkalariga olib boradigan farzandlardan qilgin. O'g'lim, jonim bolajonim, sen kulsang dunyoyim yorishadi. Xafa bo'lsang qalbim og'riydi. Bu hayotdagi bebaho ne'matim, eng katta boyligim o'zingsan. Seni nafaqat bugun, balki har nafasimda cheksiz yaxshi ko'raman. Umring uzoq bo'lsin, bolajonim.